Salom qal tuqqanlar, xayrlik bo'lsin. Men bosh piyoz. Men bugun shu shahar birinchi kana chiqdim. Qarasanglar bo'ldim, shu bek cho'ng tovuzlar bor ekan. Ma tovuzlarni qo'ldan silib chiqarolmay qolibdi. Tuqqanlar, hozir ishga chiqdim. Bu film atrofingizga shu tovuz ehtiyojli qarindoshimizga bir yo'llab qo'ygan bo'lsanglar. Tovuzni bozori qanday bo'layotgan hozir? Tavuzning bozori bulto yaxshi edi. Bulto qolgani bu yerlarda bozor ahvoli yerda olib qoldi. Endi bulto 15 mo tavuz tergan. Bu yil shuni 25 mo tavuz teribdik. 25 mi? 25 mi? Hozir taxminan necha tovuz chiqilganda? Taxminanki 60 tonna atrofida tavuz chiqadi bu yarim tavuzdan. Bu tovuzlar ham xili bek cho'ng ekan, tuqqanlar, qarasanglar bo'ldi. Bu yillarni shu dehqon qarindoshimiz bir qo'llash ustidan bu shu film atrofini tuqqanlar bir taqib qo'ygan bo'lsanglar. Tuqqanlar, qarasanglar bo'ldi, mana qip qizil tovuz. Ma tovuzlarmi intayin bek cho'ng bir xil ekan, qarasanglar bo'ldi mana. Shu filmni bir ehtiyojli qarindoshimizga yo'llab qo'ygan bo'lsanglar, shu tovuzlarni bir setib chiqargan bo'lsa, endi oldingi yilmi shunday bek yaxshi edi deydi, bu yil toza o'ylagandek emas ekan bu tovuzni sodisi. Bulto bozor ahvoli bir qadar yaxshi edi. Bir ko'ydan oyg'ini 6 mo 7 mo setib chiqargan. Bu yil bozor olib qoldi. Shuni tavuz elish o'ylashayotganlar bo'lib qolsanglar, qatnashinglar bo'lsa, chiqsanglar shu yerdan bespimiz bo'lmay qolib qolsa, partiya hukumatimizga mashina o'rlashtirib qilib bergan ekan itdan. Mashinaga besab o'rnini deb bersanglar, shu yerga yetkazib beramiz. Bo'ldimi shu chiqish imkoniyati bo'lmay qolsa, sizlar yetkazib qo'yib beralamizlar. Beramiz. Intayin bir qulaylik qilib turadi, tuqqanlar o'zinglar chiqish imkoniyati bo'lmay qolib qolsa, akirib berdi ekan yoki o'zinglar chiqqan bir tanlasanglar, shu mashinaga besib akirib bersa bo'ldi. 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 Unda olib qolsam, shu aloqa qilish telefonimizni deb bersin, shu qarindoshimiz tovuz ehtiyoji qarindoshimiz siz bilan bir aloqa qilishgan bo'lsa. Aloqa qilish telefon nomerim 196 9000 9804. Yana bir deb bersangiz. 196 9000 9804. Tuqqanlar, shu dehqon qarindoshimiz bir qo'llab ham shu tovuzlarni bir tugatayotgan bo'lsak, endi bu oldingi yilga qaraganda endi oldingi yil yaxshi dedi, endi bu endi ma bek azin setibdi tuqqanlar, endi bu dehqonlarning endi ma ajriga boqqanda bu hech qancha emas, endi bekor sesib ketgandan ozroq bo'lsin bir pulga aylantirib olgan yaxshi. Shu film shu atrofingizga shu tovuzga ehtiyojli qarindoshimizga qo'llab qo'ygan bo'lsanglar, yana davomli shu tovuz qo'g'ilaridan mevachilarni sotadigan tuqqanlar qolsa, bilan aloqalashsanglar, ilm tashviqotinglar yaxshi qilib bersam bo'ldi tuqqanlar. Dehqon qarindoshimiz qo'llayotgan ishxonalarmi nurg'un ekan. Masalan, tong saharsiz tomoqxonasi deymiz, qadrsiz tomoqxonasi deymiz, oqbosh qozon kabobxonasi deymiz, yaxshidan bapanjixonasi, arzu chuchurxonasi, tarkoy chomifonxonasi, ikki dijang degandek ishqim nurg'un oshxonalar bor ekan. O'sha sizlar ham oshxonalarga kirgan chig'inda haqsiz tovuz tarqatgan o'sha oshxonalarning ismini bir inkosranga yozib qo'ysanglar, bizni bir ko'rib boqsa tuqqanlar. Shu qo'llash degan o'zaro bo'ladi. Bu film teximcha qarindoshimiz ko'rishimiz shu yurak bilan yulduz knopkasini besib bo'lsanglar tuqqanlar, teximcha qarindoshimiz bir foydalanib olgan bo'lsa, men bir deb qo'yim, bu film men iqlim uchun tatmadim, tuqqanlar, shu dehqon qarindoshimizga bir yordam bo'lib qolsa, bir jiq sotgan bo'lsin, bir oz bo'lsin bir setib foydalanib olsa, shu qo'lni bir chiqarib olsa, sesib ketmasin deb shu hali tatib turibman tuqqanlar. Undan so'ng shu filmni ko'proq taqib qo'ygan bo'lsanglar, boshqa qarindoshimiz bir foydalanib olgan bo'lsa, telefon nomerim 176 9 4 0 186 176 90 ming 186, mushtu bilan aloqalashsanglar bo'ldi. Bu film shu atrofingizga mushta savdo qiladigan yoki mushta dehqon qarindoshimizga bir yo'llab qo'ygan bo'lsanglar, hamma qarindoshimiz bir ko'rgan bo'lsa, rahmat.